Amma uchrashuvdan man xavotir olmang. Kredit ham, kontrakt ham jonga tegdi. Nima bo'lsa bo'ladi, shunga erga tegaman. 40 ga kirgan bo'lsa nima bo'pti? Qani endi u? Jonim, jonim. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Mo'ylovlaringiz yarashganini qarang. Bamisol yangi maysaday hilpirab turibdi. Bunaqa shapka dunyoda ikki dona. Bittasi Ronaldoda, bittasi sizda. Qarang, u yoqda magazinlar bor ekan. Bitta ikkita narsalar olib bersangiz, keyin yondagi restoranga kirib обед qilarmidik a? Kafe restoranni qo'ying, men bu paketni bekorga ko'tarib yurganim yo'q. Mana men uydan специально sizga mana qotgan nonlarni olib keldim. Maza qilib yeymiz. Magazinga kirib nima qilasiz? Erta ham hozir yangi yilga hamma joyda aksiya bo'lib yotibdi. Mana sizga yangi yilga sovg'a. Keyingi sovg'a, dedim, sochlaringizni tarab yurasiz. Keyingi sovg'a. Stop. E, bu nima, birinchi sinfda archa bayramida ishlatilgan jiyaningizni zarini olib kelganmisiz? Sovg'a. Shoshmay turing. Mo'ylovingiz ham joy yarashgani yo'q, qiyshiq o'sganmi? Bu shapkangizga keladigan bo'lsa, yo 90-yillarda tog'am mol boqqanda kiyardi. Bo'ldi, men ketdim. Sovg'ani oxirigacha olib ketsangiz degandim. Mo'ylovlaringiz bunchalar mayin. Bilaman. Shoshilma, qizgina, shoshilma.